Bugun mamlakatimizda go'sht va sut ishlab chiqarish hamda qayta ishlash hajmini oshirish maqsadida chorvachilik tarmog'ini rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Buning uchun ozuqa maydonlari kengaytirilyapti, chorva boj soni ko'paytirilmoqda. Uning naslini yaxshilash choralari ko'rilyapti. Ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning 1-yanvar holatiga Toshkent viloyatida barcha toifadagi xo'jayliklarda qora mollar bosh soni 935.5 ming tani tashkil qilgan. Ohangaron tumanida ham chorvachilik yo'nalishidagi loyiha tashabbuskorlarining qo'llab-quvvatlanishi natijasida naslli chorva mollari bosh soni oshib boryapti. Go'sht va sut ishlab chiqarish hajmi ko'paymoqda. Bunday xo'jayliklarda zamonaviy chorva komplekslari qurilmoqda. Oziqa yetishtirishda ekin maydonlariga tomchilatib sug'orish tizimi tatbiq qilinmoqda. Tumandagi Ulug' Nur fermer xo'jaligida umumiy qiymati 29 milliard so'mlik loyiha amalga oshirilyapti. Mazkur mablag'ning 24 milliard so'mi bank krediti hisobidan amalga oshirilsa, 5 milliard so'mi tadbirkorning shaxsiy jamg'armasidan yo'naltiriladi. Ayni kunlarda xo'jalikda zamonaviy chorva kompleksi qurilishi yakuniga yetib, Yevropadan naslli chorva mollari keltirilmoqda. Yanvar oyida Yevropa davlatidan 160 bosh naslli Angus hamda Gereford zotli mollarni olib keldik. Sentyabr, oktyabr oyiga kelib yana 200 bosh simmental nasl limonlar olib kelish rejalashtirilgan. O'zimizda mahalliy sigirlarimiz ham zotini yaxshilab borish maqsadida galishdan urug'lar suvni qochirib, mahalliy sigirlarni ham zotini yaxshilab boryapmiz. Yer maydonimiz mol bosh sonimizga yetarli. Hozirgi kunda yana yirik loyihalarimiz bor. 2022 yil boshlariga sut va go'sht qayta ishlab chiqarish sexini ham barpo etamiz. Loyihamiz qiymati 6 milliard bo'lib, 20 yaqin ish o'rni yaratiladi. O'tgan 2 yildan ortiq vaqt davomida investorlar tomonidan tumanga xorijdan 52 ming bosh yirik shoxli, 41 ming bosh mayda shoxli chorva mollari olib kelingan. Yil yakuniga qadar yana qo'shimcha 5 ming boshdan ziyod yirik shoxli qora mol va 10 ming boshdan ziyod mayda shoxli chorva mollari keltirilishi kutilayapti. Qayd etilishicha, kelgusi yildagi belgilangan dasturlar ijrosi to'liq ta'minlanishi bilan tumanda yiliga 139 ming tonna sut, 11.6 ming tonna go'sht, 180 tonna jun mahsulotlari ishlab chiqariladi hamda qo'shimcha 1728 ta yangi ish o'rinlari yaratiladi.